Ukamizni taklif qilamiz. Qaychi onamizni taklif qilamiz. Sizni yaxshi ko'raman, sizni yaxshi ko'raman, sizdek yaxshi odam bo'lmas. Baraka, tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Sizga uni aytolmasam ham, dada, sizni yaxshi ko'raman. Farzandlar tabriklab qolishingiz mumkin. Baraka, muborak bo'lsin. Ba'zi yaqinlar tabriklab qolishlari mumkin. Do'stlar sotib ketsa, yonimda qolgansiz. Dardimga dard yetsa, o'zim yo'qotgansiz. Qadringiz kech bildim, nodon o'zim bo'ldim. Qiyin ekan sizga, dada, bo'ldim, bildim. Dada, sizni yaxshi ko'raman, sizdek yaxshi odam bo'laman. Sizga buni aytolmasam ham, dada, sizni yaxshi ko'raman. Hey, dada, sizni yaxshi ko'raman, sizdek yaxshi odam bo'laman. Sizga buni aytolmasam ham, dada, sizni yaxshi ko'raman. Tabrikimiz, tavallud ayyomlar muborak bo'lsin, quvonchli onlar muborak bo'lsin. Tohir akamizni tabriklaymiz shukrona kunlari bilan. Hoycha onamizni tabriklaymiz. Quvonchingizga sherikmiz. Quvonchli onlaringiz, baxtli kunlaringiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Bugungi quvonch kunimizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Bugun Tohir akamizni tabriklab keldik. Tavallud kunlari bilan, quvonchli onlari bilan tabriklab keldik. Tabrikimiz, Tohir aka, muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Barcha farzandlaringiz, o'g'il qizlaringiz, kelinlaringiz, nevaralaringiz nomidan tabriklab keldik. Shularning oldida sog' salomat to'y birgaysizlar. Ajoyib she'riy tabriklar ham Tohir akamiz uchun farzandlarimdan deb qabul qilasiz. Eng aziz inson dadam, davlatim sulton dadam, omon bo'ling baxtimga, jonim dadam, jon dadam. Yo'g'imda ham borimsiz, tog'day xush viqorimsiz, g'ururimsiz, orimsiz, jonim dadam, jon dadam. Chopar har yo'lda otim, tashvishi-yu hayotim, duolari qanotim, jonim dadam, jon dadam deya sizni yaxshi ko'ruvchi qizlaringiz nomidan, farzandlaringiz, nevaralaringiz nomidan tabriklab qutlab qolamiz. Oycha onamizni ham tabriklaymiz quvonchli kunlar bilan. Mana mehmonlar tashrif buyurganlar yaxshi tilaklar bilan dil tabriklarni yaqinlardan eshitsak endi. Marhamat, onajonlarimiz. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun bilan Tayirimning tug'ilgan kuni, Xudoyim dunyosida o'tirib, qancha bilan kam qatnashib o'tirib, Xudoyim baxtli bo'lay. Baqalarimdan ko'zingiz ko'rsatgan. Rahmat, onajonimiz. Mana yaqinlar ham yaxshi tilaklar. Чече tabriklayman. Ularning shu qizlarning oldida sog' bo'lgaysizlar. Shularning to'ylarida bosh bo'lib yurgaysizlar. Sog'lik bo'lg'ay. Aka, tabriklayman, 100 yoshlargacha bosh bo'lgan sizlarga. Aka, tabriklayman, 100 yoshlargacha bo'ling. Ben Tanrı'nı tebriklayman. 100 yoshlarga chiqsin. Shu qizlarning baxtini sog' salomat bo'lsin. Oqtiq, chovliq sol yovliqlarni suyib o'tirmak nasib etsin. Shularning baxti kamol, rohatini ko'rmak nasib etsin. 100 yoshlarga chiqqaysizlar. Tabriklayman. Tohir aka, tabriklayman. Xudoyim teng qartayishmoq nasib etsin aykomni. Shu oq chovliq ko'rib. Birga yaxshi bo'lganimizda birga umr hammamizga nasib etsin. Sen sen ham shu buvangni oldinga yetsin. Men ham tabriklayman Toyir aka, qachon Xudoyim sog' bo'linglar. Birga umringiz uzoq bo'lsin. Birga yetalashib bog'lanib rahatini ko'rib yurmak nasib etgay. Sog' bo'linglar. Men ham tabriklayman shu Xudoyim 100 yoshlargacha birovlar teng yetalashib, baxtli sovuqlar suyib yurgaysizlar. Bog'larni eldida o'ynab kulib yuravinglar, rohatini ko'raman hammasidan. Sog' bo'ling. Rahmat katta. Toyir tabriklayman chechasidan shu keng qardoshim vaqtiq chovliq yaxshi to'ylarda qatnashib yuraylik. Ata tabriklayman. Keng qardosh vaqti to'ylarda yurgaysizlar. Tabriklaymiz. Xudoyim shu 100 yoshlargacha bo'lgaysiz. Sog' bo'lgaysiz. Keng qardoshlik. Shu 60, 70, 100 yoshlik yubileylarda shu to'yda bo'ling. Rahmat, katta rahmat. Endi tabriklash uchun Baytjon onamizdan eshitamiz yaxshi tilaklarni. Rahmat. Xudoyim umrlari uzoq bo'lg'ay. Shu qizlarning baxtini suyunib, hamisha kulib o'ynab yurish. Qizlarimni eldida sog' bo'lg'ay Xudoyim, ortiq chovliqlar birga yetalashib ko'rmak nasib etsin. Rahmat. Barcha qizlarni taklif qilamiz, keling. Xudoyim 100 yoshlargacha boshimizga soyabon bo'l. Sizlarni yaxshi ko'raman. Uzoq umr, baxt bo'lg'aysiz. Aka tabriklayman. 100 yoshlarga chiqib, opam bilan teng qartayishib yurgaysiz Xudoyim. Aqtiq chovliqlarimizning to'ylarini ko'rib yurgaysiz Xudoyim. Sizlarni yaxshi ko'raman. Aka tog'amizni tabriklayman. 100 yoshlarga chiqib yurgaysiz. 60-80 yillig'imizdan chavlab turamiz. Hammamizdan baxtli uzoq yurgaysiz. Elmajon yoshlar nomidan tabriklayman. Hamisha elimizda sog' yurgaysiz. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Akamni qo'nib kelganlaringiz uchun, kutib o'tirganlaringiz uchun hammalaringizga rahmat. Opa aka tabriklayman. Aka tabriklayman. 50 yoshingiz muborak bo'lsin. 100 yoshingizda da shunday deb quvonib o'tirmoq nasib etsin. Sizlarni yaxshi ko'raman. Nurlari yog'ilib turar yuzidan. Maysalar unadi bosgan izidan. Borayin ayamagan o'g'il qizidan. Otamga o'xshamas hech qaysi inson. Yuzida ko'rmas ichidagi dardi. Yuragi osmondir, yo'q unda gardi. Odamlar ichida tengi yo'q mardi. Otamga o'xshamas hech qaysi inson. Sizni yaxshi ko'raman. Dunyolarga erishmayman. Hech kimga erishmayman. Rahmat. O'qitganingiz uchun bugungi kunda shunday yaxshi insonlar yetib yetishtirganingiz uchun. Xudo xohlasa bir kun keladi. Makkaga boraman sizlarga. Opa aka tabriklayman. Doim uzoq umr ko'rgaysizlar, eldimizda sog' salomat yurgaysizlar. Yaray opam kelolmay qoldi, ularning nomidan ham tabriklayman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat, katta rahmat. Dadajoningiz, onajoningiz baxtingizga sog' bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Endi mana yaqinlardan, og'aynilardan eshitamiz yaxshi tilaklar, do'st yorlardan mana sarpolar bilan tashrif buyurgan xush kelibsiz, marhamat. Toyir tabriklaymiz. 50 yoshlar ekan, 100 yoshlar katta deb. 20 yoshga kirdi, tabriklab o'tirgan shu bolalar kamolini ko'rib, vaqti jalolini ko'rib suyunib o'tirmoq nasib etsin. Ota-onang eldinda sog' bo'lsin. Hamisha baxtli bo'linglar. Ne biz? Qani bir qarsaklar bo'lsin endi. Yashang, salomat bo'ling. Tashakkur. Hamma yerda qoralar, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana 1000 yillik qudalar, shunday yil to'ylaringiz muborak bo'lsin. Qachon bilan Toyir teng qarsak o'ynab kulaveringlar. Xudo momo, tashakkur, salomat bo'ling. Shunday chiroyli farzandlarni yetishtirgan sizga rahmat, salomat bo'ling. Men chiroyli to'rtlik satrlarni aytyapman albatta, ma'no kelmasa. Do'ppisini otsin osmonga, hayot bo'lsa kimning onasi. So'ng qatmaydi qor yo'llarda ham, qoqilmaydi tosh yo'llarda ham, hayot bo'lsa kimning onasi. Shirin so'zga bo'lmaydi ezor, duosidan taqadi tumor, hayot bo'lsa kimning onasi. Aziz bo'lsin aziz otasi. Mana Toyirjon, qachon ilohim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Chiroyli bilan qizlaringizning oldinda, farzandlaringizning oldinda chiroyli bo'lib, aziz otayu ona bo'lib yuraveringlar. Mana shu vaqtlaringiz hamisha xonadonlaringizda to'y bo'lsin, tomosha bo'lsin, xonadonlaringizga to'y deb kelavering. Salomat bo'ling. Rahmat, katta rahmat, kuyovlar, rahmat. Bog'lar sog' salomat Xudoyim 100 yoshdan. Rahmat, katta rahmat. Toyir aka, tabrigimiz yana bir bora muborak bo'lsin. Hamma tabriklab bo'ldimi Toyir akamizni? Keling, xo'sh. Aka, tabriklayman. Qachon opam bilan teng qartash, qizlarimizning baxtini, taxtini suyunib o'ynaysiz. Xudoyim Allohim umringizga, rizqingizga barakat bersin. Sog' bo'ling. Men tabriklayman. 100 yoshga chiqib, qachon opam bilan teng qartashib yurgaysizlar. Kumush. Baxt. Kumush. Sog' bo'ling. Keling, Guliston opamiz, keling. Yaxshi tilaklaringizni bildirib qolishingiz mumkin. Men ham Toyir bilan qachonni tabriklayman. Qo'shnilar nomidan Xudoyim qo'sha qarag'aysizlar. Uzoq umr ko'rgaysizlar. Aqli chovliqlarimizning to'ylarida Xudoyim sherik bo'lib birga o'tiraverganmiz. Hamisha yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lgan. Toyir aka, chicha tabriklayman. 100 larga chiqib qolmasdan rohatini ko'rib. Toyir akaga tabriklayman. 100 yoshdan. Toyir aka, tabrigimiz ulug' 50 yoshingiz muborak bo'lsin. 60, 70, 100 yillik yubileylaringizda ham barcha yaqinlaringiz sizni quvontirib yursinlar, tabriklab. Endi so'z navbatini Toyir akamizga beramiz. Tabriklab kelgan barcha yaqinlarga, do'st yorlarga, qarindoshlarga, farzandlarga bo'lgan tashakkurlarni, rahmatlarni aytib qolish mumkin. Marhamat. Rahmat aytaman kelgani uchun. Sizlar kelgan ekansizlar, hammasiga rahmat. Xudoyim yana sizlardan shu yaxshi kunlarimizda qatnashib, birga yetalashib yurgan nasib etsin. Xudoyim hamisha to'ylarga borg'ayman, hammasiga rahmat. Rahmat, katta rahmat. Quvonch kunlarda, baxtli kunlarda chiroyli suratlarga shu bo'lsak endi.